Bugün hayotimizdagi hamma muomalalarimiz musulmonlar bilan. Lekin musulmonlarda orasidagi muomalatlar nima bo'lyapti? Qo'ni-qo'shnichilik nima bo'lyapti? O'rtoqchiliklar nima bo'lyapti? Er-xotinliklar nima bo'lyapti? Oldi-sotdilar nima bo'lyapti? Quda-andachiliklar nima bo'lyapti? Ko'chadagi yo'l harakatdagi beodobliklar nima bo'lyapti? Kishlarni kim qilyapti? Zoliman musulmon, mazluman musulmon. Qon to'kayotgan musulmon, qoni to'kilayotgan musulmon. Ko'chada urushib, talpa qilib, bir-birini qoni to'kayotganlar kimlar? Hammasi musulmon yigitlar. O'g'rilar kimlar? Hammasi musulmon. O'g'irlatayotganlar ham musulmon. Ko'chada yurgan fohishalar kimlar? Qalbida iymoni bor, kofir emas. Lekin shularga borayotgan pastkash, eng xalqi eng pastkash odamlar o'shalarga boradi. Kimlar bular? Musulmonlar shular. Agar shular o'shalarning oldiga bormasa, moshchasi to'xtamasa, gaplashmasa, nazariga ilmasa, bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa indinga iloji yo'q qaytadi u ishidan. Bitta do'konga kirib pol yub bo'lsa ham tirichilik qiladi. Bugun na millatini o'ylayotganlar bor. Na dinini o'ylayotganlar bor, na vatanini o'ylayotganlar bor. Shunday odamlar borki, ularga millat sha'nini qizig'i yo'q. Dinini sha'nini qizig'i yo'q. Qilayotgan ishi bilan millatimga, dinimga, yashab turgan joyimga ijobiy baho bo'ladimi yo salbiy baho bo'ladimi? Qizig'i yo'q. Shunaqa hech nimani o'ylamaydigan, faqat o'zini jig'ildonini o'ylaydigan, o'zini cho'ntagini, o'zini obro'sini, o'zini foydasini o'ylaydigan qo'shtirnoq ichidagi musulmonlar soni ko'payib boryapti. Bugun faqat o'zini foydasini o'ylagan odam, o'zini jig'ildonini o'ylagan odam. Savol: hayvondan nima farqi bor? Hayvonga xos xislatlar, hayvon faqat o'zini o'ylaydi. O'zini qornini o'ylaydi, o'zini qulayligini o'ylaydi. Lekin shunday hayvon ham lekin o'zini qornini, jig'ildonini o'ylagan bilan lekin bolasini tashlab qo'ymaydi.